بسم الله الرحمن الرحيم. مالتا لو ماستر ريدي بارت 1 اكسرسايز رونالدو ينتقل من برشلونة ذا اولد دايز افالي كلها was much better in the old days as they were not so covered useful inventions which mainly seems to cause us so many problems. خبرت سوالم جواب لايف بلده يعني اوش اول جدور لعدك حيات جدام يخش روغد عن بات فويدا ليدب اوش بات يعني invention la bo'lmagan, ya'ni kashfiyotlar bo'lmagan, foydali kashfiyotlar deb nomlanadigan o'sha foydali kashfiyotlar, lekin ko'plab muammolarga sabab bo'ladigan foydali kashfiyotlar bo'lmaganligi uchun, demak, avvalgi hayot yaxshiroq edi. One of such innovations is a telephone. Shunday kashfiyotlardan bittasi telefon. Can you imagine life without the telephone? Hayotingizni telefonsiz tasavvur qila olasizmi? Life will be attractive. Hayot yaxshiroq bo'ladi. You could have a buzz without being interrupted by its demanding tones. Siz o'sha qo'ng'iroq jiringisiz, o'sha sizni bezovta qilishlarsiz bemalol dush qabul qila olasiz. We might even start writing letters to each other again. Biz hattoki biz bir-birimizga yana xatlar yozishni boshlaymiz. I almost forget what it's like to get letters from friends. Men deyarli o'sha o'rtoqlarimdan olgan xatlarim qachon olganimni, qanday xat olganimni umuman eslolmayman. Even more attractive still is the thought of having no television. Hattoki o'sha televizor bo'lmaslik ham juda ham yaxshi bo'lardi, attractive, ajoyib bo'lardi. 4-chi savol attractive bo'ladi, 3-chi savol letters bo'ladi. O'qiymiz, davom ettiramiz. I wouldn't be sorry to say goodbye to modern food preserving methods. Men o'sha afsuslanmagan bo'lardim agar shu oldindan tayyorlangan oziq-ovqatlar metodi, zamonaviy oziq-ovqatlar metodi bilan xayrlashsak. Dried frozen tinned food certainly saves the housewife's time, but for what? To watch more television. 5-chi savol javob television bo'ladi, chunki demak, quritilgan, muzlatilgan yoki konservalangan ovqatlar to'g'ri uy bekalarining vaqtini tejaydi, lekin nima uchun? Ko'proq televizor ko'rishlar uchunmi? More television bo'ladi, 5-chi savol television bo'ladi. Bring back the good old days of fresh food. O'sha toza sveji bo'lgan oziq-ovqatlarni, eski davrdagi oziq-ovqatlarni ortga olib keling. 6-chi food bo'ladi. I can't do without the variety in the modern supermarket. Men bularni o'sha zamonaviy supermarketlarsiz ham qila olaman. The last but not least, how much better is was to travel in the old days. O'tib ketgan, lekin qanchalar yaxshi shu eski davrlarimizga yana qaytib qolsak deb. Bismillahirrohmanirrohim. Altilovi master reading part 1 exercise 17-ning tahlilini boshlaymiz. The Great English Pub. Demak, buyuk ingliz yoki zo'r ingliz pivoxonasi. Whenever you find yourself in England, there will be a pub nearby. O'zingizni Angliyada ko'rsangiz, demak, u yerda shu yaqin orada, demak, pivoxona bo'ladi. Some will be old style with cheaper price and indoor games of darts and dark wooden beams. Ba'zi birovlari eski ko'rinishda bo'ladi, arzon narxlarda va o'sha ichida o'ynaladigan o'yinlari bor va qora, demak, nima, ustullardan iborat. You can play these games while drinking beer. Siz o'sha pivo ichayotganingizda bu o'yinlarni o'ynashingiz mumkin. Demak, these games bo'ladi. Birinchi savol javobi. Other pubs are more modern and offer great British food at reasonable price. Boshqa, demak, pivoxonalar, demak, juda ham zamonaviy va maqbul narxlarda o'sha britancha ovqatlarni ham taklif qiladi. Demak, ikkinchi savol narxi price bo'ladi. Uchinchisi, pubs are usually open every day from 11 AM. Demak, odatda o'sha pivoxonalar soat abed 11 dan keyin ochilishni boshlagan. Ochiladi. Most pubs serve coffee or tea, but they also serve alcoholic or soft drinks. Ba'zi birlar o'sha pivoxonalar
demak choy va kofelar xizmat qilsa, ba'zi birlar shuningdek alkogolik yoki shunga o'xshash ichimliklarni ichimliklar bilan xizmat qilishadi. To'rtinchi savolimiz sarob bo'ladi. To enter a pub, you must be over 14, but if you want to buy an alcoholic beverage, you must be 18 or older. Demak, o'sha pivoxonaga kirganingizda siz kamida 14 yosh bo'lishingiz kerak kirishingiz uchun. Lekin agar siz birorta alkogolik ichimlik olmoqchi bo'lsangiz, sotmoqchi bo'lsangiz, 18 va undan kattaroq bo'lishingiz kerak. Beverage ichimlik degani, demak, alkogolik bo'ladi. 5-chi savolimiz javobi. Pubs are good place for socializing with your friends. Demak, pivoxonalar o'sha do'stlaringiz bilan vaqt o'tkazish uchun juda yaxshi joy. Demak, 6-chi savolimiz friends bo'ladi. Bismillahirrahmanirrahim. Multiple master reading part 1, exercise 8-ning tahlilini boshlaymiz. Something very strange happened to Tamara. Tamara'da g'alati narsa sodir bo'ldi. She never knew she had a twin sister until she started university. U universitetni boshlamaguncha u unda egizak singlisi borligi haqida bilmasdi. Tamara was born in Mexico. Tamara Meksikada tug'ilganida her parents couldn't look after her, so she went to live with a family in Manhattan, USA. Uning ota-onasi unga g'amxo'rlik qila olishmadi, shuning uchun u, demak, Amerika Qo'shma Shtatlaridagi Manhattandagi bir oilaga yashash uchun bordi. When Tamara was 20 years old, she started university in Long Island. Tamara 20 yosh bo'lganida u, demak, Long Islanddagi universitetida o'qishni boshladi. Started bilan birinchi savol. She enjoyed her university life as a student. U o'zining universitetdagi hayotida talaba sifatida hayotdan juda mamnun edi. University life bo'ladi, ya'ni universitet hayoti. But one day she was walking home from class and a student smiled at her. Bir kuni u sinfdan chiqib ketayotganida bir talaba unga qarab jilmadi. Hello Adriana. Salom Adriana dedi. Said the student. Aynan shu student dedi. I'm not Adriana, said Tamara. Men Adriana emasman, dedi Tamara. This happened to Tamara again and again. Uchinchi savolimiz javob happened bo'ladi, ya'ni bu narsa Tamarada yana va yana sodir bo'lardi. People Tamara didn't know kept calling her Adriana. Tamarani bilmaydigan odamlar, demak, uni Adriana deb chaqirishda davom ettirardi. It was really strange, bu g'alati edi. One day when a woman calls her Adriana, Tamara asked, why do you keep calling me Adriana? Bir kuni Adriana deb chaqiradigan ayoldan Tamara so'radi, nima uchun meni Adriana deb chaqirasan? The woman replied, u ayol dedi, you look like my friend Adriana, sen judayam mening do'stim Adriana'ga o'xshaysan. Look like bo'ladi, look so'zi tushib qolgan, o'xshamoq. You have the same face and the same hair. Sizda bir xil yuz va bir xil soch bor. Is Adriana your sister? Adriana siz sening singlingmi? Tamara said that she didn't have a sister called Adriana. Tamara Adriana ismli singlisi yo'qligi haqida aytdi. But she was interested in this girl Adriana. Ammo lekin u o'sha Adriana deb nomlangan qiz bilan qiziqib qoldi. Finally, she knew that Adriana is her twin sister. Va nihoyat u bildiki, o'sha Adriana uning egizak singliligini. Demak, 6-chi savol twin bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Multiple master reading part 1 exercise 9-ning tahlilini boshlaymiz. The artist Rosa Benhauer. Rosa Benhauer rassom Rosa Benhauer. Rosa Benhauer was a French who was possibly the most famous female painter of the 19th century. Birinchi savolimiz painter bo'ladi. Rosa Benhauer, demak, fransuz rassom bo'lgan, u 19-chi asrdagi eng mashhur ayol rassom bo'lgan edi. She was born in 1822 in Bordeaux, France and was the oldest child in a family of artists. U 1822 yilda Fransiyaning Bordeaux shahrida tug'ilgan va u oiladagi, o'sha rassomlar oilasidagi eng katta farzand bo'lgan. Her father was a
famous painter and her mother who died when Rosa was 11 was a piano teacher. Uning otasi mashhur rassom bo'lgan va uning onasi o'sha Rosa 11 yoshligida o'lgan, onasi esa pianino o'qituvchisi bo'lgan. When she was 6, Rosa moved to Paris with her brothers and mother. O'sha Rosa 6 yosh bo'lganida Parijga ukalari va onasi bilan jo'naydi. She was very unhappy at school and her father took her out of school and gave her to an art teacher who loved her job. Demak, u maktabdagi hayotdan juda ham xafa edi va uning otasi uni maktabdan oldi. 3-chi yil out of school bo'ladi, ya'ni maktabdan olish va uni, demak, o'zini kasbini yaxshi ko'radigan rassom o'qituvchiga berdi. 4-chi yilimiz, demak, teacher bo'ladi. Rosa showed some of the great paintings in the Parisian art galleries and became a very famous painter of animals. Rosa o'zining eng zo'r rasmlarini o'sha Parij galereyalarida ko'rsatdi va u tezda o'sha hayvonlarni chizuvchi mashhur rassom sifatida tanildi. People could also see her work in French art galleries bo'ladi, 5-chi sol galleries bo'ladi. Odamlar shuningdek uning ishini o'sha fransuz art rassomchilik galereyalarida ko'rishgan. One painting is a horse fair, which is a very large work that measures nearly 3 meters high by 5 meters wide, is in the Metropolitan Museum of Art in New York. Demak, uning eng mashhur ishlaridan bittasi The Horse Fair, juda ham katta ish bo'lgan. U, demak, 3 metr balandlikda va 5 metr kenglikda bo'lgan bu mashhur ishi ayni paytda New Yorkning Metropolitan muzeyida saqlanyapti. Demak, 6-chi savolimiz mattress bo'ladi. Bismillahir rahmonir rahim. Master reading. Part 1 exercise 20 tahlilini boshlaymiz. Jeju. Jeju Island is the largest island in South Korea with an area of 1,846 square kilometers. Jeju oroli Janubiy Koreyadagi eng katta orol hisoblanadi. Uning maydoni 1846 kilometr kvadrat. It's also one of the 9 provinces of the country and the smallest of all of them. U ayni paytda 9-ta provinsiya, mamlakatdagi 9-ta provinsiyaning bittasi va u o'shalarning ichida eng kichigi. It was formed as a result of a volcanic eruption. Bu orol, demak, vulqonlar otilishi yordamida vujudga kelgan. Jeju is the capital of Jeju Island and Hala Mountain is the key landmark of this island. Jeju o'sha Jeju Island orolining poytaxti hisoblanadi va o'sha Hala tog'i bu orolning ko'zga ko'rinarli joyi hisoblanadi. Island bo'ladi birinchi savolimiz javobi. Keyingisi, it's also the tallest mountain in South Korea with height of 6,400 feet. Demak, bu shuningdek o'sha Janubiy Koreyadagi eng baland tog' hisoblanadi, ya'ni 6400 demak, chaqirimda, ya'ni 6400 chaqirim chiqadi. This island has a temperature climate and it rarely falls below freezing, not even in winter. Demak, bu orolning o'ziga xos iqlimi bor. U deyarli muzlagan, ya'ni muzli iqlimda bo'ladi, ya'ni hatto qish bo'lmasa ham. So this is favorable for tourists to come to the island. Shuning uchun bu, demak, turistlar uchun orolga kelishga ajoyib ma'qul havo hisoblanadi, ya'ni iqlim, climate bo'ladi, uchinchi savol climate. Keyingisi, it's home to a rate of animal species including almost 950 of insects. Demak, species bo'ladi. Demak, bu bu orol, demak, ko'pgina hayvonlar turlari uchun uy hisoblanadi. 950 ga yaqin hasharotlarning
turlar bor o'sha yerda 4 savol space bo'ladi. Jeju Island is one of the new seven natural wonders of the world and it has a fine flower tube system of chaos in the xo'p, demak 5-chi savolimizga javob in the world bo'ladi, ya'ni dunyoda. Ya'ni Jeju oroli o'sha dunyoning 7-chi mo'jizasi, yangi 7-chi mo'jizasidan biri hisoblanadi va u ajoyib o'sha lavalar hosil qilgan g'orlardan iborat, eng zo'r g'orlardan iborat dunyodagi. Shuning uchun 5-chi savol in the world bo'ladi. The peak of the Hala mountain looks like a giant crater and it's actually a dormant volcano, which means it has been inactive for years. Demak o'sha Hala tog'ining cho'qqisida o'sha katta gigant g'oraga o'xshaydi cho'qqisi va o'sha yerda demak vulqonlar bor, ya'ni dormant vulqonlar bor. Ya'ni bu narsa shu narsani anglatadiki, dormant so'zi ancha yillardan beri aktiv bo'lmagan vulqon. There is a lake inside the crater bo'ladi on the mountain which is called Bang Nok Dam. Demak u yerda o'sha g'oraning ichida, demak tog'ning ustidagi g'oraning ichida demak ko'l bor. Crater bo'ladi, o'sha crater deb aytildi, o'sha Hala tog'ining yuqori cho'qqisi demak craterga o'xshaydi deyildi. Shuning uchun inside the crater bo'ladi 6-savolimiz javobi.